Buni narxini ayting. Kelishtirib bir narx ayting, savdo qilib ko'raman, aka. Bilmasam, aka, man 70 deyman mana sizda. Ya, juda baland aytyapsiz. Juda baland aytyapsiz. Man bunday mashinalarni, ochiq yuring. Rost mana. Dangal gaplashaman, siz 50 ga ham olmayman. Siz baland aytyapsiz hozir. Hozir hech bo'lmasa bir 55 deyapman desangiz, savdo qilib olsa bo'lachi edi. Hozir dedingiz, juda baland ekanda. Endi baland olib qo'ygansizmi, bilmadim. Lekin bunga ishlov berish kerak, yana bir tomonda to'liq sepib chiqish kerak. Kapotini ham sepolmagan. Ya, sepishga sepolmagan, bu rangda endi hammasi ham chiqib kelavermaydi chiroyli bo'lib. O'zi sal anavi rangda bu, injiq rang. Tomga bomba tushgandek bo'ladi. Xo'p, aka, bo'ladi desangiz mayli. Shu mashina, to'g'rimi, sotish kerak. 45 million beraman, tavakkal, bering, olaman. Kam emas, siz ko'nglingiz 50 da 50 ga tortmaydi. Hech bo'lmasa 50 sotaman deyapsiz. Ismingiz nima edi, aka? Bekzod Hosim. Bekzodxon aka. Bekzod aka, 50 olmaydi. Agar ko'nglingiz mani hech bo'lmasa 50 da siz sotish. Men 50 ga oqini beruvdim-da, lekin yaxshi ish edi u. Ochiq gap. Bozorga keltirdik, 55 qildida, 25 narx qolgan. Otangizga rahmat, beraman deydi. Qarang, 60 millionga berasiz menga, bo'lib-bo'lib beraman. Undan ham 5 million baland so'rayman. Pul zararligi uchun beraman. Otangizga rahmat. Naqdi asal, nasiyasi kasal. Shunga shunday deydi. 45 million zo'r so'rab turibman. Bering. 70 ming oldim, man 50 ming. Xo'p, keling, bir ish qilamiz, keling, mayli. Soting. Siz ham soting. Generalni chiq ekan. Akalar, ko'ringlar. Xo'p, родной detalni aytib o'tib ketsak, крашен detaldan ko'ra родной kamroq ekan. Ikkita eshik, oldi kiringlar, родной, qolgan joyi краска. 2016 Nexia 3. Konditsioneri bormi? Bor. Ishlaydi. Konditsioneri ishlagan, yurgani bedarak deb qo'yaveraylik, 170 ming emas, ko'proq yurgan bu. Qisqasi 50 million bo'lsa beraman deyaptilar. Oluvchi bormi ichimizga? 2016 Nexia 3 50 millionga oluvchi bormi? Mang, mana qarang. Mayli. 45 so'radim, men ham to'xtab qolmayman. Pul kerak bo'lsa ish qiling. Bo'ladi desa savdo qilaman. Lekin 50 baland. Unisi ham aniq. Men ham ja qotib qolish niyatim yo'q, lekin siz yurmayman desangiz, men ham yurmayman-da. Yursangiz yurayman, yurmasangiz yurmay turaveraman men ham. 50 baland. Necha pul qilib bera olasiz? Qancha o'tib bera olishingizni ayting, men ham qancha qo'sharimni aytaman. Agar suv daryoga bormasa, daryo suvga boraylik. Ish bitishini xohlaysizmi? Xohlaysiz. Necha pul bo'lsa berasiz? Necha pul o'tkazib berasiz? Hurmatsiga 1 million o'tkazib Yo'q, 1 million hozir olib turib yana 50 ga kim oladi degandek bo'laveraman man. Olib 50 sotamiz. Hurmatsiga beraman, lekin Mayli. Men ham sizni hurmatingizga bir kunga aytaman. Mani hurmat qildingizki, men ham hurmat qilaman. 46 bo'lsa olaman, aka. Akalarga jonim bilan to'g'ri. Jonim akam, hurmat qildingiz, hurmat qildim. Hurmatsiz 1 million o'tkazib beraman, lekin Keling, hurmat o'ynab nechacha boramiz? Solifa o'ynaymiz dedik. Omon bo'ling. Xarakteringizga gap yo'q, молодец. Mang, qo'lni bering. Lekin qo'shmayman. Ertalabgacha ham qo'shmayman. Lekin siz ham marketingizga to'g'ri kelib qoladi. Hurmatsizga 1 million o'tdim, lekin Yo'q. juma yonib turibdi. Qarang, yonib turgan bo'lsa ko'p qiynamayman sizni. Hop. Mayli, balandroq olyapman. Balandroq bo'lsa ham olaman. Bo'ladi desangiz, eshiting. Yo'q. 48 million berib, 49 millionga sotuvga qo'yaman. 1 million farqi bilan. O'zi olish niyatim yo'q edi. Yonib turibdi deganingizga olaman. 48 bo'lsa qolsin. Barakangiz bormi? Yo'q, aka. Qarang. Olib bering tepasi. Xo'p. Обзор i boyagi turish, yana родной detal aytib qo'ya qolay. Крашен ida qolgan joyi. Kiringlar, ikkita eshik родной, orqa kapot ham родной. Xo'p. Ikkita eshik, orqa kapot, oldi kiringlar родной ekan. Qolgan joyi краска, ko'ringlar, akalar. 170 ming yurgan deyilyapti. Пробег ga rosti men ishonmadim. Ko'proq yurgan bu mashina.